Tayyormisizmi? Bir bahor bo'lgandi, beqaror edi. Diliga ishq qo'ngandi, beg'ubor edi. Bir go'zal kulgandi, betakror edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Jiydazor poyoni hech ko'rinmasdi. Tonggacha kezardik, oy erinmasdi. Bizlarga baxt tilab qushlar tinmasdi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Ko'ylagi oq edi, beg'ubor edi. Meni maftun etgan bir ifor edi. 17 yosh qizning hidi bor edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi.